Ana, Boburjon, hujjatlaringiz tayyor. Iya, antiqa hujjat, rahmat. Siz elchixonaga topshirib chiqaverasiz. Bo'ldi, aka, omad tilaysiz, chiqib kelaychi. Aka. Ha, nima bo'ldi? Nechi? 9-10. Qo'n demadingmi? Aytolmadim-da. Nima qilay endi, aka, nima qilay? Buyoqqa yaxshisi questda keys ochamiz, nima qilasan? Boshingni og'ritib. Hayot deysizmi? Qani, qanaqa keyslaringiz bor? Bir maqtaningchi. Mana, keyslarim ko'p. Hammasini ochsak, bir nimadir. Eng pastidan ochib chiqamiz. Qaysi biri yoqyapti? Keyslardanmi? Har bir отказ. Yaxshisi mana shu qilgan. Yaxshirog'i. Qaysi birini ochay? Eh, aka, chalg'ityapsiz amallab. Отказ oldim, mayli, так. Ko'nglingizga tusaganini bosing. Ketdi. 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 Oo. Bu Sotasiz. yerda ham мусор. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Чёткий sidan tushib ber endi. Ay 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 ay. Bo'ladi. Qilgan ishingni yaxshi ko'rib qilish. Qara, bare. Na tahorating bor, na nimang bor.